Buxoro hamda Qashqadaryo viloyatlarida boshqaruvdagi transport vositasiga boshqa avtomobilga tegishli bo'lgan davlat raqam belgisini taqib harakatlanib yurgan haydovchilar aniqlandi. 2022-yil 18-iyun kuni Buxoro shahar hududida xizmatga jalb qilingan yo'l patrul xizmati xodimlari xizmat olib borish jarayonida harakatlanib kelayotgan Lacetti rusumli davlat raqam belgisi 30N525 EA bo'lgan avtomashina to'xtatib tekshirilganda davlat raqam belgisi Moskvich 412 rusumli avtomashinaga tegishliligi aniqlanib, belgilangan tartibda ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, avtomashina vaqtinchalik saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirilgan. Lacetti 70P0698 ta davlat raqam avtomashina baz 2107 tegishli bo'lgan 70624 HA davlat raqam nomerini topib harakatlangan. Hozirda 3 ta avtomashina jarima maydoniga qo'yildi. Qilgan qoida buzarligi bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilyapti. Mazkur aniqlangan qoida buzarliklar bo'yicha yo'l patrul xizmat xodimlari tomonidan haydovchilarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasi 6-qism tartibida ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirilib, qoida buzarlar boshqaruvdagi transport vositalari ushbu kodeksning 291-moddasi tartibida vaqtincha saqlash uchun jarima maydoniga joylashtirilgan. Ma'lumot o'rnida O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 125-moddasi 6-qismiga ko'ra, davlat raqam belgisi aynan shu transport vositasiga tegishli bo'lmagan transport vositasini boshqarish bazaviy hisoblash miqdorining 10 barobar miqdorida jarima solishga sabab bo'ladi. Barcha haydovchilardan yo'llarda belgilangan tartib va qoidalarga rioya qilishlarini so'rab qolamiz.